Onajonlar, 55 000 so'mdan qolgan kitoblarimiz qaysilari? Приключения пингвинёнка, judayam chiroyli история va sifatli, katta mana shunaqa kitob bo'ladi. Buni ichida pingvinni приключения si, mana bitta joyga tushib qoladi va yana nimalar bo'ladi, shular haqida. Judayam chiroyli, mana глянцевый, прям sahifalari ham judayam chiroyli. Shunaqa original kitob bitta qolgan. Прик-Шмык, bundan ikkita логопедический kitob bular. Judayam foydali bolalarga. Bu joyida skaneri bor, видеоурок lar, как работать с этой книгой, instruksiyasi bor. Mana tekstlari ham unchalik ko'p emas. Keyingisi Книжный кот. Judayam яркий, вообще интересный kitob. Bolalarni kitoblarga mehrini uyg'otadigan shunaqa hikoyalar yozilgan buni ichida. Детский сад без слез. Bu вообще zo'r kitob. Nimasi bilan? Buni aynan полезный rekomendatsiyalari bor. Orqasida shuncha rekomendatsiya yozilgan. Bolani qanaqa bog'chaga berish kerak, nimalarga ahamiyat berish kerak, adaptatsiyasi chiroyli o'tishi uchun. Именно для чтения с родителями. Mana. Keyingisi, bolalar, bilasizlar, doktorlardan qo'rqishi bor. И shu qo'rquvini yengish uchun shunaqa ixchamgina ajoyib kitob. Buni nimasi menga yoqqan, именно nima uchun oldirganman bu kitobni? Har bir vrachni o'zini nimalari, pediatr, mana отдельно pediatr, nimalar qiladi pediatr, keyin bu lor, keyin ortoped, oftalmolog, hammasi bor, nimalar qiladi va mana bu joyiga ahamiyat beringlar, sifatli sahifalari ham hayvonlar orqali bolalarga tushuntiriladi. Mana, книга научит малыша правильно вести себя в поликлинике, не бояться врачей. Keyingisi bolalarni ilk kitoblari, mana первые книжки для маленьких, даже 0+ bolalarga ham to'g'ri keladigan kitob. Bu песенки, buni ichida bolalar yotganida chaqaloqlar o'qib, aytib qo'shiqlarni, петушок, петушок, mana shuni aytib o'tirsalar bo'ladi. И bu ochilmagandi, lekin judayam zo'r kitob. Bolaga rus tilida tili chiqishi uchun judayam sifatli и интересный bo'lgan kitob. Keyingisi Kosmos, bundan bitta qoldi. Bu Как устроен мир seriyasidan chiqqan to'rtta edi bular. Ensiklopediya, mini ensiklopediya, mana ichlari, oxirida проверь.